Mana qo'zichalar. Bu zotdormi? Ha, zotdor. Ha, bu Jizzaxni uzun ekan. qo'zichisi aka bu. Jizzax qo'zichalari. Qanchadan bermadim deysiz? 1 million 700. 1 million 700 dan. Echki ko'rinmadi bozorda. Ha, 1 million 700 ga. Qo'zichalar bu tomonga ham ko'p. Echkiga sal kechikdi. Uzun ekan, ha? Ha, uzun qo'chqor aka, mana turishini qarang bularni. 1 million 700 O'tiqqan bular. Bular ham shunday, 1,5. 1,5 berasizmi yo'qmi? 1,5dan. 1,5dan. Ularni bermaysiz. Ularni bermaysiz 1,5dan. Bular sal kichikroq ekan, ha? Qaysilar? Bular sal kichikroq ekan. Mana qo'chqorlar. Oxiri 3 dona echki qolgan ekan. Shularni olib ketay. 3 dona echki. Yo'q, narxini. Mana echkining narxi Ha. 730 ming so'm. 730 ming so'm. Mana ularda, ha? Bu ona bola 1 million 600. YouTube'ga chiqarmang, ular yo'q. Qayerga bo'lsa chiqaravering. 1 million 600. Ona bola Ona 1 bola. million 600. Va ona bola 1 million 600. Yakka o'zi 730 olindi. Ha, olingan. Ha. Foyda bersangiz 50-50 sotaman. Ha. Bizlar sizni YouTube'ga chiqaramiz.